O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasida xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlar jamiyatlari va faollari bilan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan Sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekiston mavzusida onlayn uchrashuv bo'lib o'tdi. Mazkur uchrashuvni Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi raisi Rustam Qurbonov kirish so'zi bilan ochdi. Qo'mita va xorijdagi vatandoshlar o'rtasida hamkorlik olib borish, madaniy aloqalarni yanada mustahkamlashga qaratilgan onlayn uchrashuvda dunyoning 30 ga yaqin mamlakatdagi 50 ga yaqin vatandoshlarimiz jamiyatlari vakillari, faollari, ta'lim olayotgan doktorantlar va talaba yoshlari ishtirok etishdi. Qo'mita raisi Rustam Qurbonov ishtirokchilarga qo'mitaning maqsad va vazifalari hamda faoliyat haqida to'xtalarkan, 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida ko'rsatilgan vazifalarni ijrosini ta'minlashga qaratilganligi bilan ham ahamiyatli ekanligini qayd etib o'tdi. Onlayn muloqotda so'zga chiqqan Amerika Qo'shma Shtatlari, Qozog'iston, Litva, Finlandiya, Turkiya va boshqa mamlakatlardagi vatandoshlar o'z fikr va mulohazalarini, takliflarini va bayram tabriklarini yo'llashdi. Va Amerikadagi barcha millatdoshlarimiz nomidan qolaversa Chicago O'zbek Amerika assotsiatsiyasi a'zolari nomidan bu buyuk bayram bilan hammalaringizni chin yurakdan tabriklayman. Uchrashuv yakunida qo'mita va xorijdagi vatandoshlar o'rtasida o'zaro birgalikda ishlar olib borish masalalarida ko'maklashish va hamkorlik qilishga kelishib olindi.